Assalomu alaykum. Bu YouTube, Instagram kanali obunachilari mana bugungi tabrik loyiha doiramiz davom qilayotir. Bugungi adresimiz Xudo xolasa bu yerning ovul fuqarolari yig'ini Nayman mahallasi. O'zlarimizning mana Qahhor Komsomolda bo'lator bo'ldi. Bugungi tug'ilgan kunning egasi, sababchisi Muhabbat opamizni qutlug' 50 yoshi bilan tabriklab keldik. Muhabbat opamizga uzoq umr, keng davlat tilaymiz. Bugun onamni tug'ilgan kuni, onajonimni tug'ilgan kuni, meni dunyoga keltirgan aziz mehribonimni tug'ilgan kuni. Bugun onamni tug'ilgan kuni, onajonimni tug'ilgan kuni, meni dunyoga keltirgan aziz mehribonimni tug'ilgan kuni. Oilamizning go'zal mezboni, o'g'il qizlarning oromijoni, siz uchun sovg'a qilay dunyoni. Onajonimni tug'ilgan kuni, mo'nisginamni, mo'tabarimni, mehribonimni tug'ilgan kuni, siz uchun sovg'a qilay dunyoni. Onajonimni tug'ilgan kuni. Saxovat seli, daryo dengizim, matonat bardosh, mehri teng so'zim. Tanholar ichida tanho yolg'izim, onajonimni tug'ilgan kuni. Chiroyligim dilbarim, oyi jannat zor, men uchun go'zal, siz bilan hayot. Xudoyim jonini qilgin ehtiyot, onajonimni. Toyga bo'lsa ot solishgan, qiz berishib qiz olishgan, misli to'lin oy to'lishgan, Xorazmning Qoraqalpoq. Har bir ishda do'stga dosh, birisi ko'z, birisi qosh, qalbi dengiz, mehri quyosh, Xorazmning Qoraqalpoq. Yana mana Xorazmda mehmonlarimizga xush kelibdilar, xush ko'rdik. Bor tovoqim, gel tovoqim, bormasang, gelmasang, o'rtadasiz tovoqim degan bir naql bor. Tavasılsa sılsın, bağlı geldi üzülmesin. Hamisha yaxshi günlere, to'ylara, tug'ilgan günlere qatnashadilar. Hammalaringizga tug'ilgan kunlar qutlu bo'lsin. Mana qaynog'amiz Qo'zoy akamizga yana bor tug'ilgan kun qutlu bo'lsin. Mana she'r aytib beradi endi. She'r aytib beradi. Yarım she'r papa degan debdi. Voy voy. Aytadi. O'zim bir qassob tutam. Yaqinlab. Paqarman degandek. Bir she'r aytib yana xafa bo'ladi. Xafa bo'lmaydi aytib. O'zim bir ko'zma to'yima qo'ying, gari qo'ying. Yo'q. Yaxshi yerlar bor, hammangizga tug'ilgan kunlar qutlu bo'lsin. Mana Muhabbat opamizni yana bor 50 yoshlik yubiley bilan tabriklaymiz. Ana shu yerda o'tirgan mana akalarimizga hammangizga bugungi tug'ilgan kunlar qutlu bo'lsin. Hamisha yengelerimiz, kızlarımız, sinirlerimiz elimizde sağ olsun. Bir günümüz ödep ağalar, üyde eğer bakmay bulmasa, lekin yaşaşıda hem ağır, üyde eğer hatın bulmasa, tapalmayımız hatta kök çayını, kimi yuvalık çamurdan aynı, kuralmayımız aslandan aynı, üyde eğer hatın bulmasa. Erkeklendi bugüne giremiz, rızkımızı zorla veremiz. Narsa qilib kimni so'yamiz uyda agar xalq bo'lmasa. Javob yo'qdir oddiy savolga, kallaga mingdir xayolga. Gap otamiz boshqa ayolga, uyda agar xalq bo'lmasa. Ammo xalqlarimiz yanimizda sog' bo'lsin, yana tug'ilgan kunlar qutlu bo'lsin. Muhabbat opamizni tug'ilgan kunlari bilan tabriklagan barcha mehmonlarimizga yana qadamlaringizga gul bitsin. Muhabbat opa tabriklaymiz. Doim 60, 70, 80, 90, 100 yoshlarda ana shu yubiley berib, ana shu yaqinlarimizni chaqirib o'tirishga nasib etsin. Yana bora bugungi qutlug' kunimiz, tug'ilgan kunimiz muborak bo'lsin. Qarab tursam, qarab ko'zingiz
Vaqtda bugun parlab turibdi. Qutlug' bo'lsin yillik yoshingiz, yillik birga qarab qo'yibdi. Bilasizmi, yangi oldinda yaxshi kunlar kutib turibdi. Bugun esa siz sabab bo'lib, qarindosh urug'lar bilan to'g'rab turibdi. Shu bugungi muborak yoshingiz urganida 60-70 ga yubiley qo'ydirib bizlarni chaqirgaysiz, yana o'shanda oshga. 80 yoshda sochingizni hatto bir dona ham oqsoq tushmasin. Portlab turgan qo'voya kamisa yodingizdan aslo ketmasin. Yana bir tug'ilgan kuningiz qutlug' bo'lsin hammangizga. Baxtli kunlar, tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Geçen o bir aman bir kutu boşu
boshi, sen şahsdan bularga, men bu saray boshi, sen şahsdan bularga.